Bo'lsa bo'lsin, qo'li gul usta akalarimizga bo'lsin. Sizlar uchun to'rttalik набор tayyorlab qo'yganmiz. Bu to'rttalik набор imizning ichida nima borligini sizlarga hozir ko'rsatib o'tamiz. Bu to'rttasi bir набор imizda mana shunaqa sumkada joylashgan bo'ladi. Hozir sizlarga bitta-bitta instrumentlarni hammasini ko'rsatib beraman. Bu instrumentlardan havo puflagich batareykali, перфоратор бесщёточный, болгарка бесщёточный, шуруповёрт бесщёточный va ikkita 4 amperli litiy batareya va batareykani zaryad qilish uchun зарядный stansiyasi bor. Ha, aytgancha, болгарка miz uchun 50 ta 115 lik отрезной disk qo'shib beramiz. To'rttasi bir набор imizni 195 dollar baholadik. Ana endi sizlar bilan uchtasi bir набор imizni birga tanishib chiqamiz. Bu uchtasi bir набор imiz mana shunaqa sumkada joylashgan bo'ladi. Bu instrumentlarni birma-bir ko'rsatib beraman. Bu instrumentlarimizda bittasi перфоратор, ikkinchisi бесщёточный шуруповёрт, uchinchisi бесщёточный болгарка va ikkita 4 amperli litium batareya, akkumulyator zaryadlash uchun зарядный stansiyasi va qo'shimchasiga 10 ta отрезной disk qo'shib beramiz. Bu uchtasi bir, to'rttasi bir instrumentlarimizni hamyonbop narxda xarid qilishga ulgurib qolinglar. Pastki raqamlarga telefon qilsanglar, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz ham bor.